Assalomu alaykum. Tanlovingiz O'zbekiston tarixi telekanalida Etno ko'rsatuvi. Azizlar, biz jonli efirdamiz. Har doimgidek studiyamizga o'rnatilgan telefon raqamlari ishlab turibdi. 71 kodi bilan 214-98-45 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, bugungi suhbatda siz ham ishtirok etishingiz mumkin. Qadimgi turkiy tillar ikki xil, adabiy va og'zaki so'zlashuv tillarini o'z ichiga oladi. Adabiy tillar o'z navbatida ikkiga keng makonda tarqalgan va uzoq vaqt amalda bo'lgan tillar hamda kichik hududlarda tarqalib, o'zaro yagona anana bilan bog'liq bo'lmagan tillarga bo'linadi. Og'zaki so'zlashuv va dialektal turdagi tillarda yaratilgan yodgorliklarga qaraganda adabiy qadimgi turkiy tillarda yaratilgan yozma yodgorliklar miqdori anchagina ko'p. Bu nomutanosiblik birinchidan turkiy elat va xalqlardagi tarixiy, ijtimoiy va madaniy jarayonlarning jadalligi bilan bog'liq bo'lsa, ikkinchidan turkiy xalqlar davlat tuzilmalarining rivojlanish darajasi hamda ularning yuksak darajadagi kitobiy savodxonligi bilan bog'liqdir. Anglaganingizdek, bugun turkiy til tarixiga oid suhbatni o'tkazamiz. Har doimgidek studiyamizga bir guruh olimlar kelishgan. Umid qilamizki, bugungi suhbat sizga manzur bo'ladi. Ekspertlarimizga xush ko'rdik deymiz. Assalomu alaykum. Yana bir bor eslatib o'taman, studiyamizda telefonlar ishlab turibdi. 71 kodi bilan 214-98-45 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, turkiy til tarixiga oid savollaringizni yo'llang. G'aybulla aka, bizga ma'lumki, turkiy tilning eng qadimgisi Urxun Yenisey turk runik yodgorliklaridagi bitkilardir. Umumiy runik yozuvining shakllanishiga O'g'iz qabilalarining tili asos bo'lgan degan qarashlar bor. Keling, suhbat avvalda turkiy tilning ilk shakllanish jarayonlariga to'xtalib o'tsak. Endi boya aytgandik, O'g'iz tillari dedik. Bugun ko'pincha O'g'iz tillari deganda biz mana Turkiya turkchasi, Ozarbayjon, Turkmancha, keyin Xorazm o'zbekchasini O'g'iz shevalar, lahjalar deymiz, lekin Urxun bitiktoshlarining adabiy tili umuman Kultigin, Bilga Xoqon, Tunyuq bitiktoshlarida ishlatilgan, ya'ni bundan 1300-1400 yil oldin ishlatilgan tilni, adabiy tilni aynan to'g'ridan-to'g'ri o'g'izcha deb ayta olmaymiz. Shunday qarashlar bor, lekin bir tomonda qarasangiz qarluqchaga ham tortadi, bir tomonda qarasangiz qipchoqchani ham bizlarni ko'ramizda. Masalan, oddiy bir so'z keltiradigan bo'lsak, inim Kultigin shun nima bo'ldi dedi. Kergak bo'ldi. Inim Kultigin kergak bo'ldi. O'zim saqintim, ko'rar ko'zim ko'rmasdik bo'ldi. Ular biligin bilmasdik bo'ldi dedi. Buni turkiyalik turklar qanchalik, ozarbayjonlar qay darajada tushunadi va o'zbeklar, qozoqlar qay darajada tushunadi deb bir tajriba o'tkazib ko'rsangiz, ko'pincha o'zbeklar ko'proq tushunadi. Uni bizda ko'rmasdik bo'ldi, ko'rmasdik deb. Ularda boshqacharoq aytiladi. Ko'rmas gibi bo'ldi. Qozoqlar bo'lsa ko'rmas siyaqda bo'ldi deb. Ko'ryapsizmi? Demak, qaysi xalq o'zining so'zlarini qidirsa topa oladi. Ya'ni o'rta bir turkcha deb ayta olamiz buni. O'g'izcha, qipchoqcha yoki qarluqcha deb bo'lmas kerak. Turkiylarning ilk adabiy davri deb qarasak bo'ladi, lekin turkiy tillar umuman turkiy tillarning ilk adabiy yodgorliklari, yozma yodgorliklari deb Urxun bitiktoshlarini aytamiz, lekin undan oldingi so'zlarni biz qachon, qayerda uchraydi va qaysi davrga borib taqaladi degan masalani qarab chiqsak, o'sha Turk xonligi davrida yoki Kultigin bitiktoshlari yozilgan davrda ming yillar oldin ham bu so'zlar uchraydi. Turkiy tilga oid so'zlar. Masalan, o'sha Gerodot miloddan oldingi 5-chi asrda, ya'ni demak Kultigin yozuv yozilishidan 1200 yil oldin uchrayapti ayrim so'zlar. Ya'ni 1-2 ta unaqacha ko'p emas, lekin Xitoy elnomalarida miloddan oldingi 3-2 asrlarda bu ham demak 1000 yil oldin Tunyuq bitiktoshi yozilishidan 1000 yil oldin Urxun bitiktoshlaridan 1000 yil oldin uchraydigan so'zlarga qarasak, yuzlab so'zlar kelgan. Xun turklari, ya'ni turklarning ilk ota-bobolari bilan bog'liq so'zlar. Ularda ham o'sha demak shu davrlardan beri yozma manbalardan bor, ya'ni 2.5-3 ming yillik tarixi bor-da, ya'ni bizning tilimizga oid so'zlarni. Bu bilan turkiy tillar 3000 yil oldin paydo bo'lgan, yuzaga chiqqan deya olmaymiz. Undan masalan, avval ya'ni Oltoy til oilasi degan davr bor. Bu bundan 5-6 ming yil oldin. Demak, miloddan oldingi 4-ming yillikda hali Xitoy elnomalaridan ham 3000 yil oldin uni qanday aniqlay olamiz? Boshqa bir tillarda uchraydigan so'zlarga qarab, turkiy tillardan borib qolgan so'zlarga qarab, demak, tasavvur qila olamiz yoki o'sha yaponlar, koreyslar, mo'g'ullar, manjurlarning tilidagi so'zlar bilan turkiy so'zlarni solishtirib, ular bizdan 4-5 ming yil oldin ajralib ketgan paytiga qarab, mana tilimizning ildizlari, mana namunalari, o'rnaklari deya olamiz. Demak,
bizde o'sha Oltoy til oilasi yoki o'sha Oltoy til oilasidan Türk tili guruhi ajralib chiqish jarayonlari bundan 5000 yil oldin yoki 4000 yil oldin bo'lgan bo'lsa, buni nima bilan kuzata olamiz? Biz arxeologik yodgorliklarga qarab, xalqlarning ko'chishlariga qarab taxmin qila olamiz. Nima bo'lganda ham, demak, tilimizning umuman Oltoy til oilasi yoki Türkiy tillarni o'sha Hind Yevropa tillari bilan qachon kontaktga kirishdi yoki boyagi Hind qadimgi Hind tillari bilan Xitoy tili bilan qanday bir-biridan so'z olib berdi qildi, shularni kuzata olamiz. Tarixini, demak, bir to'g'ri 5-6 ming yil deb ayta olamiz. Buni arxeologiya ham, manbalar ham isbotlaydi. To'g'ri, bundan tashqari faqat o'sha paytda uchrashiga qarab, demak, bor yo'g'i 4-5 ming yil bo'lgan ekanda degan xayolga bormaslik kerak fikrga. Aslida o'sha tosh davridan insoniyat nutq, ya'ni til paydo bo'lib tillar guruhlarga, oilalarga ajralib ketgan davrlar endi u qancha 10 ming, balkim 50 ming, 100 ming yillik davrni o'z ichiga oladi. Shu qadar qadimiy. Marhaba, xush ko'rdik studiyamizda. Qo'shimchalaringiz borligi aniq. Bilasizmi, shu qadimiyligi bo'yicha. Mana men G'aybulla akaning fikrlariga qo'shilaman. Chunki siz mana kultegin yaratilgan davrga borib taqaladimi, buni turk tillarini kirib kelishi dedingiz, lekin ustozimiz Ahmadali Asqarov shunday yozadilarki, turkiy tilli til juda ham qadimiy tillardan biri. Masalan deydilar, o'sha Ural tog'i o'sha eng qadimgi davrdan boshlab to so'nggi o'rta asrlargacha slavyanlar bilan turkiy tilli qabilalarning chegarasi hududi hisoblangan ekanda va yana yozadilarki, aynan turkiy tilli qabilalarni O'rta Osiyoga kirib kelishi bronza davriga borib taqaladi. Demak, bizni demak mana shu biz ham endi turkiy tillar guruhiga kiramiz va bizni mana shu tilimiz juda ham qadimiy ekanligidan borib o'sha bizga o'sha turkiy tosh bitiklardan ham oldingi davrlarga borib taqalishini isbotlaydi-da. Bunga boshqa manbalarda ham yana bilasizmi, qadimgi Shumer davlati haqida eshitganmiz va o'sha qardosh qozoq adibi biz juda ham yaxshi, men masalan juda ham yaxshi ko'raman bu adibni, Uljas Sulaymonovni Turkiy nomi degan asarida shuna qayd etdilarki, adibimiz qardosh adibimiz shuna qayd etdilarki, demak o'sha juda ko'p xristian o'sha olimlarini, xristian manbalarida turkiy tillarni o'zagi bor o'sha Shumer tiliga borib taqalashini qayd etishadi. Yana bundan tashqari o'sha juda aytganlaridek, masalan, o'sha turkshunos, yo'q, to'g'rirog'i sharqshunos olim Ligi Всеволод Абдиев o'zini qadimgi sharq tarixi asarida Shumer tili eng qadimgi turkiy tillardan biri deb qayd etadi. Buni o'sha nemis xalqiga mansub va juda ham ko'p arxeologiyaga oid badiiy asarlar yaratgan o'sha Kurt Walter Keram ham qayd etadiki, demak, o'sha xudolar qabr toshlar ta'limoti adashmasam asari nomi shunaqa edi va u aytadiki, Shumer tili, u ham xuddi shuni ta'kidlaydi, Shumer tili eng qadimgi turkiy tillardan biridir. Albatta, bu tarixshunoslar, o'sha qadimshunoslar nuqtai nazaridan ularni tadqiqotlari va ularni fikrlari nuqtai nazaridan bu fikrlar bahsli, lekin ayni paytda bu fikrlarni o'sha solnomalarda va tadqiqotlarda bayon etilishini o'zi ham tadqiqotlarni yakuni sifatida bu fikrlar bayon etilganda va demak, bu bizni o'sha turkiy tilimiz juda ham qadimgi tillardan biri ekanligini ko'rsatib beradi. Va bularga sizning qarashlaringiz mana shu Shumer tiliga bog'lash. Shumer tili degan men bundan bir 25 yil, 30 yil oldin ilk, ya'ni izlanishlar jarayoniga kirib kelganimda men ham xuddi shu narsaga ishonganman. Kimlardir yozgan, Shumer tili o'xshaydi degan, Uljas Sulaymonovni ham, keyin Abror Karimullin deydi, tatar tarixchisi tilshunosi ham yozgan bunaqa, keyin o'zbeklardan ham mana Jabor Eshonqulni Shumer va Akkad yolg'on yo haqiqat degan maqolasi chiqqan O'zbekiston adabiyoti san'atidamidi shunday. Qarasangiz, bir qaraganda ishonasiz haqiqatdan, qandaydir o'xshashlik borday. 300 ta so'z bor deb birinchi bo'lib 1850 yillarda Hommel degan nemis olimi yozgan. Boshqalar ham ozgina davom ettirgan, lekin jiddiy olimlar bu fikrga qarshi chiqqan. Sababi turkiylar yashaydigan hudud, Oltoy tog'lari Markaziy Osiyo bilan Shumerlar yashaydigan Olt Osiyo orasida bir 3000 kilometrlik, chaqirimlik bir
masofa bor va orada boshqa xalqlar bor. Keyin yozma manbalarda turkiy xalqlar tomonidan ko'chganligi haqida bir ishora yo'q-da, bir qanaqadir ko'rsatma. Shuning uchun boshqa tomondan aslida har bir tillarni solishtirib ko'rsangiz, o'xshash so'zlar tasodifan bo'lsa ham chiqib qolaveradi. Shuning uchun, ya'ni birorta turkiy xalqni ichidan chiqib birorta olim izlanuvchi aynan Shumer va turk tilini ilmiy tomondan o'rganib, shu so'zlar o'xshaydi, men Shumer tilini bilaman, grammatikasi bunaqa, kelishiklar bunaqa deb, fonetikasi bunaqa deb ayta olgan yo'q. Hammasi bir-biridan ko'chiradi va boshida ishongan bo'lsam, talaba paytimda yoki ilk aspirant paytlarimda keyinchalik borgan sari hatto o'sha Shumer shunos, qadimgi Shumerlardan yetib kelgan mixxatlarni o'qiydigan olimlarni bilan suhbat qilganda umuman bunaqa narsa yo'q dedi. Xohlasangiz Kavkazcha so'zlar ham bor ularning tilida dedi. Qaysidir Yurhit Yevropa tillariga xos so'zlarni ham topasiz. Qanaqadir o'xshashday bo'lib ko'rinadi. Masalan, Shumerlarda go'shak degan quloqni deyapti. Va turkchada quloq, leshi almashu, demak, ikkovi bir degan. Lekin yonimizdagi forslarda go'sh deydi quloq. O yan bir-biriga go'shak deb ishlatamiz. Dasta bu tomondan hamma tilni ham bir izlarini topa olamiz. Kimnikidir ko'proqda, kimnikidir kamroqdir, lekin menimcha bu unaqa hatto Ozarbayjonda ham ba'zi Turkiyada ham ba'zi olimlar kitoblar chiqargan. Qarasangiz, qarang. 5000 yil oldingi Shumercha bitiklar bilan hozirgi turkiy tillarni solishtiradi-da 5000 yil, 6000 yil orasida farq bor. Va qozoqchada 3 ni 3 deydi, ularda ham 3 deylar ekan, demak 2 u 1 ekan, 10 ni u der ekan degan gaplar bor. Lekin boshqa tomondan masalan Tangrini yaratuvchini ular dengir degan yoki ularning Bilgamish degan dostoni bor, mashhur qahramonlik dostoni. Bilgamish, uni Bilgamish degan turkiy so'z bilan solishtiradi. Lekin aynan Bilga degan, Bilga Xoqon degan so'zlar uchrasa ham Bilgamish degan bir turkiy qahramon haqida eshitmaganmiz. Shuning uchun bu masala menimcha ancha bahsli. Bahsli albatta. Tarix o'zining tadqiqotlarini qiziqdi. Aytib o'tdim, bahsli masala bu deb. Lekin ancha buncha tarixchilarni fikrini aytib o'tishimiz ayni paytda joiz deb o'ylayman. Ayniqsa turk tilida tarixni suhbatlashyapmiz. Yana adashmasam, anchagina bir amerikalik, hattoki o'zimiz o'zbek olimlarimiz ham bu fikrga qarshi borishgan va buni o'zlarini o'sha asoslarini keltirishgan. Lekin baribir ham juda ko'p olimlarimiz bu fikrlarini keltirmay maslagimizni iloji yo'q edi. Sababi bugungi suhbat turkiy til tarix haqida suhbatlashyapmiz azizlar. Studiyamizda telefon raqamlari ishlab turibdi. 71 kodi bilan 214-98-45 raqamlarga bemalol savollaringizni yo'llang, ekspertlarimiz ularga javob berishadi. İlk o'rta asrlar, Buyuk Turk xoqonligi, Tunyuquq Bilga Xoqon bitiktoshlarida matn turkiy tilda bitilgan. Demak, bu davlat boshqaruvi turkiy tilda olib borilganini bildiradimi Marhuba opa? Shunga asosimiz bormi? Juda to'g'ri ta'kidladingiz. Endi hozir mana ustozlarimiz aytishdiki, o'sha qadim turkiy til o'zi juda qadimiy til. Lekin shu qadimiyligi bilan birga u siyosiy mavqiga ham ega bo'lgan davrlarni kuzatishimiz mumkin-da. Aynan masalan Kultigin, Bilga Xoqon, Tunyuquq bitiktoshlarida, ya'ni xoqonlikning o'sha boshqarilishi aynan turkiy tilda bo'lganligi. Va u yerda mana Tunyuquqda masalan aytadiki, bobom bu men xoqon dedi. Ya'ni birinchi turk xoqonligini asoschisi sifatida, Tunyuquq esa o'zini ikkinchi turk xoqonligini asoschisi sifatida u yerda e'tirof qiladi. Bular hammasi demak siyosiy mavqeida ham turk tili, turkiy til nihoyatda yuqori bo'lganligini ko'rsatadi. Va bu endi men hozir nima uchun siyosiy jihatdan deb aytayapman, davlat boshqaruvi o'zi davlat turkiy xalqlarining davlatchilik tarixi ham juda uzoq tarixga borib taqaladi-da, lekin shuni asosida ham turkiy til turganligi bu tilni nafaqat qadimiyligini, balki siyosiy mavqe jihatdan ham baland bir pog'onada turganligini ko'rsatadi. Yana bir narsani aytmoqchi edim. Mana shu turkiy tilni butun bir nima deydi imkoniyatlari, nima deydi foydalanish, amaliy jihatdan foydalanish imkoniyatlari boshqa tillarnikiga nisbatan yuqori ekanligi o'sha davrdan boshlab sezila boshlangan. Mana keyinchalik Navoiy buni ilmiy jihatdan asoslagan yoki bo'lmasam keyingi Navoiydan keyingi asrlar hattoki xonliklar davrigacha mana shu turkiy tilning jozibasi butun bir ma'no ko'lami va kengligi jihatidan so'z lug'atining boyligi jihatidan ham boshqa tillardan ustunligi jihatlari isbotlab berilgan. Albatta, fikringiz uchun tashakkur. Azizlar, biz jonli efirdamiz. Qo'ng'iroq qiling, faol bo'ling, bugungi suhbatda siz ham ishtirok eting.
İlk orta asırlarda ham O'zbekiston hududida millatlararo bag'rikenglik, totuvlik namunalari yuqori darajada ko'tarilgani tarixiy manbalardan bizga yaxshi ma'lum. Bunday qarash til borasida ham namoyon bo'lganmi? Masalan, har bir xalq o'z ona tilida bemalol so'zlashganmi yoki turkiy tilni o'rganish majburiy bo'lganmi? Qanday kechgan mana shu jarayonlar? Mana masalan o'sha hozir aytdilar, o'sha qadimgi o'sha davlat tili darajasiga ko'tarilgan va siyosiy mavqega ega bo'lgan deb aytdilar. Haqiqatan ham bu fikrlarda jon bor. Chunki mana qarang, o'sha masalan, o'rta asrlarni, 11-chi, o'sha 15-chi asrlarni oladigan bo'lsak, qadimiy o'sha turk tillari nima deydi, ancha-buncha masalan o'sha Qoraxoniylar davlatida, G'aznaviylar davlatida, Saljuqiylar, Xorazmshohlar, Chig'atoylarni davlatlarida davlat va adabiy til doirasida nima deydi, iste'mol qilinganda, bu ham o'sha hozir yuqorida aytilgandek, o'sha siyosiy jihatdan ancha turkiy til ancha buncha mavqega ega bo'lganligini ko'rsatadi-da. Endi qarang, shuningdek, masalan, Kichik Osiyoda ham, asosan Eronda, demak, o'sha saqlanib qolgan Saljuqiylar davri uchun davlat tili maqomida bo'lgan ekan. Eronda Chingizxonning avlodi bo'lgan, masalan, Xulagu xonlar bo'lgan va aynan mana shu davrda va undan keyin Temuriylarni o'sha ilk hukmronlik davrida ham, masalan, turkiy til umum turkiy til vazifasini o'taganda, bu ham demak, albatta shu tilning mavqeini ko'rsatadi. Tilning mavqeini shu turkiy tilning mavqei shu davrlarda ham ancha-buncha yuksak bo'lganligini ko'rsatadigan dalillar hisoblanadi. Juda yaxshi. Azizlar, biz jonli efirdamiz. Qo'ng'iroq qiling, savollaringizni yo'llang. Shu fikrga men qo'shimcha qilib aytadigan bo'lsam, o'rta asrlar, ayniqsa mana Mirzo Ulug'bekning To'rt ulus tarixi asari borda. O'z davridagi turkiy guy shoirlar haqida ma'lumot beradi mana shu asarda. U o'zi asli tarix shajara asari, lekin undagi o'sha adabiy muhit haqida masalan shunaqa ma'lumotlar keltirilganki, turkiy guy shoirlar haqida, masalan, tarixchilar haqida ma'lumot keltiradi va eng qizig'i o'sha xalq og'zaki ijodi bilan qarshiq holda kelgan lirik janrlar ham sof o'zbek tilida, garchi asar fors tilida yozilgan, lekin o'zbekcha keltiradi. Masalan, Jujixon bilan bog'liq bo'lgan bir voqeani tasvirlaydi-da. Jujixonning o'limi bilan bog'liq bo'lgan voqeani, ya'ni o'sha Chingizxonga o'sha Jujixonning o'limini xabarini yetkaza olmaydi-da, keyin jarchi boradi. Ya'ni o'sha endi bu qozoq qirg'izlarda jirov deydimi, o'sha qo'shiq aytuvchi, jir aytuvchilar bo'lganda, endi Navoiy buni yer shaklida, ya'ni ashula deb ishlatadi o'zini asarlarida ham. Lekin Mirzo Ulug'bek mana shunda aynan o'sha jarchi tomonidan aytilgan o'sha jirni, ya'ni qo'shiqni, ashulani o'zbek tilida beradi mana shu asarida. Men o'ylaymanki, o'sha turkiy tilda, ha, turkiy tilda beradi. Va bu ham bundan ham ko'rishimiz mumkinki, o'sha garchi asar fors tilida yozilayotgan bo'lsa ham, demak, turkiy tilga munosabat o'sha paytda ham kuchli bo'lgan. Ya'ni ayniqsa xalq ichidan olgan va xalqona ruhda yozilgan nimalar va ijodkorlarni ijodiga munosabat bildirganda ham u turkiy yozar edi deb alohida ularni e'tirof qilgan. Demak, shu davrda fors tili rasmiy til darajasiga ko'tarilgan bo'lsa-da, lekin turkiy tilni mavqei undan past darajada bo'lmagan. Ya'ni ham ijodkorlar bo'lgan, ham tarixchilar bo'lgan, ham ayniqsa avom xalq turkiy tilda so'zlashuvchi avom xalq nihoyatda ko'p bo'lgan. Ko'p bo'lgan. Mana hozir bilasizmi, biz doim e'tirof etamiz, mana butun dunyo aytishimiz joiz bo'lsa va biz faxrlanib aytamiz, kuni kecha butun dunyo xalqi, dunyo adabiy olam muxlislari o'sha buyuk bobo kalamimiz, g'azal mulkining sultoni Hazrat Alisher Navoiyni 583 yilligini nishonladi. Juda keng miqyosda nishonladik va mana shu turkiy til rivojida Hazrat Navoiyning xizmati haligi juda kengda va uni nima deydi, izohlashni o'zi mushkul, lekin Hazrat Navoiygacha, hozir yuqorida aytganimizdek, adabiy o'sha olamda ham
Demek Türkiye til ancha rivojlanganligini o'sha manbalarimiz misolida ko'rishimiz mumkin-da. Masalan, o'sha eski Türkiye tilida biz yaxshi ko'radigan o'sha Yusuf Xos Hojibni doim o'sha axloqiy mavzuda, tarbiyaviy mavzuda, o'sha tarixiy mavzuda bolalarimizga, farzandlarimizga, ertangi kun avlodlarga saboq beruvchi asar deb e'tirof etamiz. Qutab bilik asarini yoki o'sha Türk tilidagi iboralarni, so'zlarni tam ma'nodagi ma'naligi lug'aviy ma'nosini mohiyatini teran ochib bera olgan va bugungi kunda ham o'zini qiymatini mana asrlar o'tsa hamki o'zini qiymatini hech ham yo'qotmagan o'sha devoni lug'ati turk Mahmud Qashg'ariyni buyuk asari, shubhasiz buyuk asar bu devoni lug'ati turk asari hali ham murojaat qilinadi. Ha, demak Ahmad Yugnakiyning Xibatul haqoiq asari yoki qissasi Rabg'uziy, qissai Yusuf yoki o'sha Nahjud Farovuz va o'sha Navoiyni Farhod va Shirinigacha mashhur bo'lgan bir asar bor edi, bu Xusrav va Shirin. Demak Guliston xon bit turkiy muhabbatnoma, o'g'iznoma kabi yozma abidalarimiz saqlanib qolganda va bular barchasi hech ikkilanmay aytish mumkinki turkiy til namunalari albatta va turkiy til shakllanishiga rivojlanishiga adabiy bizni juda katta va boqiy merosimiz sanaladi deb ayta olamizda. To'g'ri aytasiz. Umuman olganda fevral oyida biz o'sha ikki buyuk siymo Hazrat Navoiy va shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludini keng tantana qilamiz. Fevral oyi aslida mana shu go'zal tadbirlar bilan o'tadi. Bizda bugun mavzuga oid bir intervyu bor. Yosh olimlarga imkoniyat beramiz har doim etno ko'rsatuvida. Uzjoku tadqiqotchisi intervyusini rejissyorimizdan so'raymiz. Hozir namoyish qilishlarini keyin suhbatimizni yana davom ettiramiz. Marhamat. Hazrat Mir Alisher Navoiy merosi haqida gapirar ekanmiz. Albatta u o'sha o'rta asrlarda uyg'onish davrining ulug' zotlaridan biri edi va u qanday inson bo'lish kerakligini o'zining ma'naviy qiyofasida ko'rsatdi. Turkiy til qanday bo'lish kerakligini ko'rsatdi va davlat arbobi sifatida ham hukumat insoni qanday bo'lish kerakligi bo'yicha bir namuna bo'ldi. Umuman Mir Alisher Navoiyni mana shu turkiy tildagi bir xizmatini nafaqat o'zi, balki Husayn Bayqaro uning maslakdoshi, dastakdoshi Husayn Bayqaro bilan ham bog'lash mumkin. Chunki Husayn Bayqaro u bilan birgalikda masalan Mir Alisher Navoiy Husayn Bayqaroga muhrdor yoki maslahatchi yoki bosh vazir bo'lib xizmat qilishi bilan birga Husayn Bayqaro ham bir ma'naviy tafakkurga, bilimga ega bo'lgan shaxs sifatida uning yonida turdi. Ya'ni turkiy tilning himoyasi, turkiy tilning o'sha go'zal asarlar bitilishi jarayonlarida unga dastak bo'ldi. Masalan, aytish mumkinki, ilk bora Alisher Navoiy birinchi qasidasini o'zbek tilida Husayn Bayqaroga atab yozgan edi. Ya'ni Hiloliya nomli qasidasini Husayn Bayqaroga atab yozgan edi. Shu bilan birgalikda umrining oxirlarida barcha turkiy tildagi, o'zbek tildagi she'rlari jamlangan Xazoinul Maoni divonini tuzishdi. Aynan Husayn Bayqaro unga muharrirlik qiladi, maslahat beradi. Chunki Navoiy o'yladiki, o'sha alohida-alohida yozsammikin, divon qilish haqida fikrni Husayn Bayqaro o'rtaga tashlaydi. Ya'ni o'sha g'aroyibu sig'ar yosh bolalik g'aroyibotlari, navodir shabob, badoyul vasat shu bilan birga mana shu masalada men ta'kidlamoqchiman, Husayn Bayqaroning o'rni beqiyos. Endi Hazrat Navoiyga o'z davrida shunday bir go'zal ta'riflar berilgan ediki, ya'ni ustozi Abdurahmon Jomiy o'zining Bahoriston asarida turkiy tilda Navoiydek hech kim xo'p va ko'p yozgan yoki nazm durdonalarini sochgan, gavharlarini sochgan emas deb yozadi. Yoki Muhammad Haydar Mirzo, o'sha tarixi Rashidiyda Navoiygacha ham, undan keyin ham hech kim u qadar ko'p va yuksakroq turkiy tilda yuksakroq yozmadi deb e'tirof etadi.
Alisher Bek Naziri yo'q kishi edi. Turkiy tilda andoq she'r aytib turlarkim, hech kim ancha xo'p va ko'p aytgan emas. Buni bilasiz, Hazrat Bobur Navoiy haqida ana shu insoniy fazilatlari bilan birga turkiy tilda eng ko'p yozgan Mir Alisher Navoiy haqida shunday ta'rif bergan edi va bu ta'riflar aynı zamanda ham dolzarbligicha qolmoqda. Haqiqatan ham azizlar, Alisher Navoiy siymosiga bo'lgan qiziqish yoshlarda nihoyatda yuksak darajada. Studiyamizda bugun mana yosh tadqiqotchilardan Kamolaxon ham ishtirok etyapti. Navoiy haqidagi fikrlaringizni eshitmoqchimiz. Alisher Navoiy hazratlari 1441-yil, 1501-yillar yashab o'tgan bizning ajdodlarimizdan biri bo'lib, turkiy tili, to'liq turkiy tilida xamsa yaratganlar, eng nodir kitoblardan biri. Va bu kitobni ular shunday atadilar: Nizomiy Ganjaviyning Panch Ganj 5 xazinasi asariga havas sifatida yozdim, deya xamsaning kirish qismida ushbu baytni yozdilar. Emas oson bu maydon uchra turmoq. Nizomiy panjasiga panja urmoq diye yazdılar. Nimagaki, çünkü ular to'liq o'sha 5 o'sha hamzaning 5 nimasini ichiga mujassamlab yozar ekanlar turk tilida, ya'ni ganjaviga qiyos qilib havaslar yozganlarini keltirib berdilar. Va bu hamsa asari dunyo tan olgan bizning Mir Alisher bobomizning asarlaridan biri va hozirgacha biz talabalarimizga bu haqda har bitta g'azallarida, har bitta o'sha berilgan eng chiroyli so'zlari bilan biz ularni eslab va ayta-ayta qayta-qayta o'rgatamiz. Nimagaki, biz ulardan faxrlanamiz. Va o'sha Xamsadagi 5 ta tarkibiga kirgan Hayratul Abror, Farhod va Shirin, Layli va Majnun, Sabbay Sayyor, Saddi Iskandariylarni aytib biz haligacha hamiz yod etamiz. Shu o'rtada hali ustozlarimiz aytgan Qutadg'u Yusuf Xosxojibning Qutadg'u bilik asarlarini ham aytib o'tmoqchiman. Bu yerda aytiladiki, Chin, ya'ni Shimoy Xitoyliklar uni Adab ul Mulkka hukmdorlar mamlakati. Hukmdorlik qonun qoidalari, Sharqiy Xitoyliklar Zinat ulamoru, hukmdorlar Zinat, Eroliklar Shohnoma-i Turkiy deyilgan ekan. Turkiy shohnoma, ba'zilar Pandnoma-i Mulki hukmdorlar pandnomasi, ya'ni Yusuf Xosxojib allomamizning Qutadg'u biliklari har xil tilda, ya'ni ko'proq o'sha o'qilgani bilan turk tilida ko'proq yozilgani bilan mashhur. Tashakkur fikrlaringiz uchun. Marhuba opam, shu doktor sifatida umuman olganda Alisher Navoiyning so'ziga, tiliga bo'lgan munosabati haqida gapirib o'tsangiz. Yaxshi. Endi hozir biz mana umum turkiy til haqida gapiryapmiz-da. Qutadg'u bilik, Hibbatul haqoyiq, Divon lug'ati turk bu umum turkiy tilning buyuk xazinasi. Albatta. O'sha uchun biz nafaqat buni o'zbeklar, balki turklar, Ozarbayjon, boshqa xalqlar ham buni juda ham sevib o'rganishadi. Va olimlari tomonidan nihoyatda chuqur ilmiy jihatdan tadqiq etilgan asarlar. Lekin mana shu turkiy tilni butun bir jozibasini, uni keng imkoniyatlarini Navoiy o'z davrida ochib berdi. O'sha uchun biz ko'pincha Navoiyga e'tirof beramiz. Navoiy nima turkiy tilini, o'zbek tilini asoschisi sifatida. Endi muhokamada biri ham deb e'tirof etiladi. Mana muhokamatul lug'atayn asari bordi. Ikki til muhokamasini yozayotganda aytadiki, bu Yofasdan boshlandi turkiy xalqlar deydi. Abu Turk dediler bunu dedi ve aytadiki 3 ta tilni nima itirof etadi. Bu dedi sort dedi, ya'ni Farsi til dedi ve Turki ve Hindi tiller. Mana shu tiller haqida asarning kirish qismida alohida to'xtalib o'tadi. Sort bilan dedi Hindidan dedi, sofligi jihatidan dedi, sofligi jihatidan. Tushunishi osonligi jihatidan dedi, ya'ni anglash osonligi jihatidan. Yaratilish tarixi qadimiyligi jihatidan turkiy til ajralib turadi deydi. Va mana shu tillarni arab, fors tillariga turkiy tilning imkoniyatlarini qiyoslaydi. Ya'ni ulardan kam bo'lmagan, balki ortiq tarzda ifoda etilganligini mana shu muhokamatul lug'atayn asarida alohida ilmiy jihatdan asoslab ko'rsatadi. Aytadiki, turkiy tilini shunaqa imkoniyatlari borki deydi, unda bitta so'zni takror sifatida ishlatishga ehtiyoj yo'q deydi. Chunki bitta so'zni shunday ko'p uni sinonimik variantlari borki, qatorlari borki, uni boyagi so'zni boyagi javhariga tuzish uchun durday qilib tuzish uchun mana
uni turli anaqa variantlardan foydalanish imkoniyati bor deydi. Masalan bitta so'zni aytadi. Bizanmoq so'zi deydi. Masalan deydi forslarda ham bu bir yoki ikki so'z bilan deydi ifoda etiladi. Lekin deydi bizda deydi bizanmoq, yasanmoq, tusanmoq, ora bermoq bir nechta variantlarni ko'rsatadi. Aytadiki va unga keyin Navoiyni shunaqa itrofi borki uni ham o'sha leksik lug'aviy jihatlarini asoslash bilan birga va ikkinchi jihatdan ayni uni turfa ma'no jihatlarini ochib berish uchun lirik misralardan foydalanadi. Ya'ni she'rlardan misol keltiradi va aytadiki, she'riyat deydi uni jozibasini yuqori darajada ko'rsatib berishga xizmat qiladi deydi. Demak, biz o'sha Navoiydan oldingi davrlarda yaratilgan ko'proq fors arab adabiyotida ko'proq masalan o'sha shiriy masalan vaznlar, shiriy asarlarda ularning shuhrati balandligini ko'rsak, lekin Navoiy davriga kelib, demak, turkiy tilni, o'zbek tilini aynan o'sha shiriyatda ham o'ziga xos jilo kasb etishini Navoiy isbotlab bergan. Va bunga bitta dalil sifatida aytish mumkinki, o'sha Hamsani yozadi va Hamsani tugatib Husayn Bayqoraga olib borganda Husayn Bayqora shunaqa ta'rif beradi. U nima Hamsani o'qib chiqib Mir Alisher dedi, turkiy tilning dedi ulik jasadiga dedi masih nafasi ila jon ato etdi dedi. Bunday go'zal e'tirofni hamma ham bera olmaydi. Chunki o'sha paytda o'sha rasmiy til sifatida forsiy til yuqori darajada bo'lsa, undan ko'ra buning imkoniyatlari yuqori ekanligini Hamsa yozib isbotlab berdi deb e'tirof qiladi. Bu yuksak e'tirof nafaqat Hamsa asariga, balki turkiy mana shu o'zbek tilining qanchalik o'sha lisoniy imkoniyatlari kengligiga berilgan bir baho deb qarash mumkin. Albatta. Bizning juda qo'shimchangiz bor. Qo'shimchalar bor. Haqiqatan ham turkiy tillarni rivojida turkiy tillarni beqiyos va benazir adabiyotshunos bu Hazrat Alisher Navoiy hisoblanadi. Biz yuqorida aytdik, o'sha Hazrat Alisher Navoiygacha turkiy tilda asarlar yaratilgan, masalan o'sha Xorazmiy, Yaqiniy, Amri, Gadoiy, Atoiy va so'z mulkining sultoni Hazrat Navoiyning ustozi Mavlono Lutfiy ham turk tilida chiroyli g'azallar va asarlar bitishgan, lekin bular sanoqli edi. Sababini bir tahlil qilib ko'ramiz-da. Sababi o'sha paytda fors tili ancha-buncha shu davrning adabiyotshunoslari, olimlari, o'sha olimi fuzalolari tomonidan sayqallangan asarida va turk tiliga nisbatan fors tilida ancha-buncha o'sha lug'atlar va o'sha tarixiy manbalar ancha-buncha ko'p edi. Shuning uchun shu davr shoirlariga turk tilidan ko'ra o'sha fors tilida o'sha asarlar bitish ancha qulayroq bo'lgan edi-da. Lekin Hazrat Navoiy fors tilidan ko'ra ancha imkoniyatlari kengligini mana yuqorida Marg'ub opam aytib o'tdilar va yuqorida o'sha tadqiqotchimiz o'z intervyularida aytdilarki, o'sha Hazrat Boburni Navoiy borasida keltirgan fikrlarida mana shuni davomi fikrlarining davomi bor-da, aytdilarki, 6 nazmiy kitob bitibdir turk nazmida. Ularning 5-i Hamsa bo'lsa, biri demak muhokalagi mantiqut tayr vaznida javob yozilgan lisonut tayrdir deb aytadilar-da. Yana bilasizmi, boya Marg'ub opam aytdilar, 100 ta so'zni sharhini keltiradi Hazrat Navoiy o'zining Muhokamatul Lug'atayn asarida va bu 100 ta so'z va ibora fors tilida yo'qligini isbotlab beradilar-da. Albatta. Sharhini emas, ularning ro'yxatini keltiradi nimasini. To'g'ri. Har biriga izoh, ochiqlama bermaydi. Yo, ba'zi birlarga beradilar. Ba'zi birlarda keltirib o'tadilar. Juda kam, ko'pchiligi ba'zi birlarda, chunki manbalarda bor-da bu. O'sha ko'pchilik orasida o'sha 100 ta fil 99 ta ekan, 100 ta ekan deb tortishib bo'lib yuradi. Haligacha o'zbek adabiyotchilari ko'p to'liq nima qilmagan. Mana Sema Barutchi degan bir professor Turkiyada bu bo'yicha maxsus izlanish olib bor. Mana 100 yildan beri tortishib keladi degan masalaga nuqta qo'ydi va shu yerda bitta so'z yetishmaydi, chunki nusxalar ko'pda, hamma nusxasida 99 ta keladi. O'zi 100 ta deb Alisher Navoiyni o'zi yozgan u yerda. 100 ta degan faqat kotiblar ko'chirganda bitta so'z qolib ketgan, bitta fe'l. Uni chimchilamoq va chimtilamoq,
çimdilamoq deydi, hozirgi çimchilamoq fe'lida. Shuni ana qilib sanab chiqqanda 100 ta Vena nusxasi bor, palon nusxasi bor deganda. Endi qiziq narsada hozir men tinglab turib bir narsaga naq qilyapman. Ham chet ellarda yurgan, konferensiyalarda, ilmiy yig'inlarda qatnashgan bir izlanuvchi sifatida aytishim kerak, duch kelgan bir muammo bor. Keyin ham o'zbek tili adabiyotida 3-4 yillab ishladim. Sovet davrida shunday bir narsa ta qilinganda, o'zbek, Alisher Navoiy o'zbek, Abay qozoq, Maxtumquli turkman, palon-palon qilib bo'lib bergan. Fuzuli Ozarbayjon, mana shu bu xalqlarni boyagi tarixini alohida qilib ber, qahramonlarni alohida qilib ber, shoirlarni qilib shu darajada bir ayyorona usul bilan bizani oramizga bir nima tashlagan, gina qudrat tashlagan. Qudrat, kudniho, nifoq. O'shaning evaziga haligacha Alisher Navoiy desak, yonida albatta o'zbek degan so'zni avtomatik ravishda qo'shib gapiradi. Aslida u boshqa bir turkiy xalq uni eshitganda qandaydir norozi bo'ladi. Menga aytishgan va buni ko'p o'qiganman ham. Nega Alisher Navoiy turkiy deb aytsak, sizga bir savolim, desak bir sizda bir o'zgarish bo'ladimi? Sizlarda o'zgarish bo'ladimi? Barcha qardosh. Nega unda turkiy deb o'zi davrida men kitobida, she'rida men turk nazmida men tortib alam ayladim ul mamlakatni, yaqqalam degan odamni o'z-o'zidan alohida o'zbek qilib ajratib olamizda, boshqa qardoshlarimizni g'ashini keltiramiz. Nega shunday qilamiz? Maqolalarimizni yozgan paytda ham Alisher Navoiyning falon asarlarida o'zbek tiliga xos yoki o'zbek shoiri Alisher Navoiyning she'rlarida degan aynan mavzuni temaning maqolaning nomini shunaqa nomlaymiz. Uni hech kim o'qimaydi. Ko'rgan chet elliklar ham o'qimaydi. Chunki bilib turibdi-ku, aynan o'sha maxsus o'zbeklashtirish, faqat o'zbeklarga tegishli deb qarash, turkiylardan yulib olish maqsadida qilingan ishning davomini qilyapmiz. Shuning uchun men umuman to'g'risi hozir ba'zi nimalarimiz aytib ketdi. Har ikki nimada o'zbek. Nega shu ayrim masala qardoshlarimiz shuning uchun ushonib qoladi-da shu narsa. Endi to'g'ri Turkiyada buni to'g'ri tushunishadi, Ozarbayjonda, lekin qo'shni respublikalarimizda boshqacharoq munosabatda bo'layapti. Shuning uchun o'sha davrda qaysi so'z bilan aytilgan, atama bilan aytilgan bo'lsa, u o'zini kim deb aytgan bo'lsa, tilini qanday nomlagan bo'lsa, o'shanday beraylik. Hech narsa yo'qotmaymiz. To'g'risi turk dunyosi, turkiy xalqlar birligi deb aytgan paytimizda faqat bunaqa alohida ajratib olishimiz albatta bir to'g'ri yondashuv emas. Men sizga fikringizga qo'shilaman. Haqiqatan ham men ham ko'p o'sha ilmiy bahslarda, ilmiy doiralarda aytamanki, turkiy tilga juda ham katta urg'u berganda Hazrat Navoiy o'zbek tili demagan. Lekin endi bahsli tomoni ham borda aytgan fikrlaringizni. Bahsli tomoni ham borki, o'zbek deganda uni ajratib olmaydi. Biz juda ko'p masalan o'sha o'zbek deb yozgan ancha buncha o'sha biz ijodkorlarimiz bilan shaxsan tan va maqollar bilan tanishligim bor bo'lganligi uchun aytayapman. Bu yerda bir g'urur, iftixor, haqiqatan ham shu xalqni bir eng buyuk mutafakkiri degan ma'noda bilasizmi? Aynan ajratib o'zbek deb yozib ko'raman. Endi men ko'proq o'qigan, men e'tirof etgan manbalarimda ko'proq g'urur, iftixor nuqtai nazaridan shuni qarang, mayli sizga bitta savol. Mayli, fikringizni fikrim oxiriga yetkazib olay. Mayli, sizga bitta savol beraman. Mayli. Fikrim oxiriga yetkazib olay. Demak, mana shu g'urur, iftixor, faxr nuqtai nazaridan fikrlarni bayon etishganda endi siz ham boya men boshida ham aytdim, fikrlaringizda jon bor deb, chunki hech qachon biror bir joyda o'zbek iborasini ishlatmagan Hazrat Navoiy. Jon bormas, haqiqat meni aytgan gapim. Turkiy tildar aliga biz doim masalan o'sha asarlarni o'qisak ham yoki bugungi adabiyotshunoslarimiz, tarixchilarimizni o'sha fikrlariga quloq tutsak ham o'sha turkiy tillarni rivojida juda katta benazir hissa qo'shgan juda ham ko'p o'sha juda ham mohir san'atkor sifatida e'tirof etiladi-da. Buni hech qachon e'tirof inkor qila olmaymiz. To'g'ri, lekin bugungi avlod o'zbek deyilishida, o'zbek deb aytishida baribir shu xalqni bir bo'lagi sifatida o'zini e'tirof etadi. Millat tushunchasi shu keyinchalik paydo bo'ladi. Keyin paydo bo'ldi. Boya fikringizga qo'shilaman. Qirg'iz, qozoq, boshqa deb mustamlakachilar, sizga tarixingizni qanday yozib bergan odamlar, sizga tarixingizni shunday ayrib-ayrib bo'lib tashlab ana qilganlar, adabiyotlaringizni ham bo'lib-bo'lib bergan mustamlakachilarning oramizga solgan nufoq tufayli biz endi faxr, iftixor uchun aynan turkiy, masalan Mahmud Qoshqariy haqida turkiy deb yozamiz, Ahmad Yassaviy haqida ham yoki Yusuf Xosqojib Qutadg'ubilik haqida o'zbek degan so'zni qo'shmasdan turkiy deymiz.
Onda faxr tuyg'umiz sal kamayib, Alisher Navoiyni o'zbek desak, faxr tuyg'umiz oshib ketadi. Bu yerda boshqa tomondan siz juda ham nisbiy olyapsiz masalani. Bu yerda ko'proq adabiyotshunos olimlarimizni uchratamiz buni. To'g'ri, to'g'ri tushuntiraman. Men ham adabiyotshunos olimlarimizni turkologiya bilan shug'ullanib, ko'plab ishlab yozib yurgan o'zbek tili tarixini yozgan izlanuvchi sifatida aytishim mumkin. Aynan mana shu faxr tuyg'usini uyg'otamiz deb yondashib onu başkalarına begona kılıp fakat özümünki deyip tartıp alışka intilişimiz neticesinde Alişir, o işe devam etsin. Bitti, bu mevzu bizim azizler. Biz canlı efirdamız. Bitti mevzu. Bitti yönelişimler. Çekilendik. Olmalık savallar juda ko'p azizler. Savallar kelib tushgan. Shevalar borasida ikkita muxlisimiz yo'llagan. Jalilov Sobir Buxoro viloyati G'ijduvonidan shevalar haqida ma'lumot bersangiz, Minglev G'ayrat Surxondaryo viloyatidan turkiy lahjalar haqida ma'lumot bersangiz. O'xshash savollarga qisqa va unda javob berib o'tsangiz, vaqtimiz chegaralangan azizlar. G'aybulla aka, shevalar. Ya shevalarni endi hammaga ma'lum, bu O'zbekistonda 3 ta turkiy tilining katta shevalari bor. Bu Oğuz lahjasi Xorazmda nisbatan kamroq, bir 20% aholi, balkim undan ham kamroq aholi gaplashishi mumkin. Buxoroda Olot va Qorako'lda bor. Keyin Forishda ham ozgina Oğuzchaning izlarini bilamiz, lekin adabiy til, ya'ni ko'proq bu Qarluqcha deyiladi, ya'ni Xoqoniya turkchasining davomi yoki Alisher Navoiy ham o'sha tilda yozgan, bu Qarluq yoki Chig'atoy turkchasi to'g'rirog'i. Bu keng yoyilgan shaharlarimizda va adabiy tilimizda, lekin asosan qishloq joylarda bir 20-30-40% aholi butun viloyatlarimizda shunaqa vohalarda Qipchoq lahjasida so'zlaydi, ya'ni Qipchoq dialektida. Uchta dialektni ko'ramiz, bu o'zbek tilini ajratib, anaqa qilib tashlamaydi, bu qayta birlashtiradi, boyitadi. O'sha qiziq tomoni, men o'sha Orxon bitiktoshlarida qaysi turkiy tillarda ko'proq so'zlar saqlangan, Orxon bitiktoshlarida uchraydigan deb nima qaraganida, ko'proq o'zbekchada chiqyapti. Chiqqanda ham Xorazm shevasida ko'proq chiqyapti, chunki u yerda Qipchoqchani ham ko'rasiz, Oğuzchani ham ko'rasiz, Qarluqchani ham ko'rasiz. Keyin qadimgi yozma turkiy tilning davomchisi sifatida ham biz ko'proq so'zlarni saqlaganmiz. Shu tomonlari bilan ajralib turadi, tushunarli. Marg'ub opa, Abulg'ozining turkiy tiliga munosabati haqida gapirib o'tsangiz. Shu hozir yuqorida bo'lgan lahjalarga qisqacha fikrimni aytay, keyin Abulg'oz haqida ham gapiramiz. Endi hozir bu yerda tortishuv bo'layaptiki, lekin mana Navoiyni bizga Chig'atoy masalan Divan lug'at turkni o'sha davrning eng go'zal lahjasi Xoqoniyada yozildi deb aytamiz-da, e'tirof qilamiz. Navoiyni asarlari ham Chig'atoy lahjasida degan e'tiroflar bor masalan. Chig'atoy tili degan e'tiroflar bor. Endi bu yerda o'zbek deganda siz to'g'ri aytayapsiz. Ba'zi bir tadqiqotchilar shunday nuqtai nazardan ayirma yondashadi. Lekin bu hammasi emas. Hammasi emas. Bu yerda bitta narsaki, masalan, turkiy tilni aytayapmiz, juda qamrovi keng lahjalarga boy til. Lekin bu lahjalarni masalan hudud jihatdan ham bir-biridan farqlanganda, o'sha uchun ajratib ko'rsatish baribir biz xohlaymizmi yo'qmi bor bu masala. Va bu ilmiy nimalarga ham nima deydi tayanilgan holda bir necha bu borada tadqiqotlar ham yaratilgan. Buni men cho'zmoqchi emasman, lekin biz yuqorida bitta narsani e'tirof qilmayapmiz. Mana shu turkiy tilini taraqqiyotida oltin urda adabiy muhiti juda katta ahamiyatga ega bo'lgan. Oltin urda adabiy muhitida o'sha nima deydi turkiy tilda yozadigan o'sha turkiy adabiyotni, ilm-fanni, san'atni taraqqiyotida mana shu til muhim ahamiyatga ega bo'lgan. Keyinchalik bu tarixdan yaxshi tarixchilar yaxshi biladi, ikkiga ajralib ketadi-da. Ana shu turkiy adabiyot Misrga mamluklar adabiyotiga ko'chadi, davriga ko'chib ketadi. Hattoki Misrda ham turkiy adabiyot shakllanganda, endi ko'ryapsiz, u nafaqat o'sha bizni hududlarda, balki boshqa hududlarda ham ko'chib yurgan. Endi bu mavqei jihatdan nihoyatda buyukligini ko'rishimiz mumkin. Va endi men qo'shimcha sifatida aytmoqchi edim, Alisher Navoiyni endi mana shu turkiy tilga, Chig'atoy tiliga qilgan hissasi boshqa ijodkorlarnikidan ustun bo'lgani uchun ajratib ko'rsatishga moyillik kuchlida. Mana shu tomondan ham to'g'ri yondash kerak. Endi Abulg'ozi mana biz hozir mana Bobur haqida gapirdik-da, birinchi Abulg'ozi haqida gapirishdan oldin Bobur haqida gapiraylik demoqchiman. Chunki Bobur mana Bobur nomasida turkiy tilga juda yaxshi bir e'tirof ko'zi bilan qaraydi-da. U aytadiki, mana Farg'ona viloyatini qasabasi haqida ma'lumot berganda aytadi. Andijon haqida ham so'zlab o'tadi-da mana shu yerda. Eli turkdir deydi. Shahar va bozorisida turkiy bilmas kishi yo'qdir. Navoiyning musannafoti bavujud kim xiyrida nashu namo topibdir. Bu til biladur deydi.
Ya'ni o'sha mana shu tilni shuhrati bilan Navoiy o'sha shuhrat qozonganligini aytadi. Yoki bo'lmasam Bobur o'g'liga bir xat o'g'li nima Humoyin Mirzo Boburga maktub bitadi. Maktubni o'sha juda chalkash yozadi, chunki boyagi arab grafikasidan foydalangan belgilar qo'yadi. U belgilarni ba'zisini qo'yadi, ba'zisini qo'ymaydi. Keyin o'sha tilga bo'lgan e'tibori juda kuchli bo'lganligi uchun ham Bobur o'g'lini tanqid qiladi. Sen qanday bir podshoh bo'ladigan odam bir mas'uliyatsizlik bilan sen yozyapsan maktubni. O'sha sani e'tiborsizliging tufayli dedi. Sani imloing dedi, yomon emas dedi. Sen yaxshi dedi, lekin dedi agarchi xili ros emas, ya'ni sen masalan iltifotni to bilan bitibsan deydi. Qulunchni deydi yo bilan bitibsan. Nega bunday qilding? Xatingni xud tavr bilan, ya'ni qiyinchilik bilan deydi, o'qisa bo'ladi, tushunish qiyin. Lekin tushunsa bo'ladi, lekin murakkablik to'g'ri. Sen shunday qilginki, davlat rahbari odami deydi, to'g'ri yozish kerak. Ya'ni sen sustligingni, bee'tiborligingni yo'qot, ya'ni maktub yozayotganingda mas'uliyat bilan yondashib yoz deydi-da. Endi bu yerda har birta so'zni to'g'ri yozishga ahamiyat berayotganligi Boburni podshoh sifatida, ertaga sen davlatni boshqaradigan bir valiaht sifatida bunga e'tiborli bo'lgin deb o'g'lini tanqid qiladi. Mana shunday jihatlardan ko'rish mumkinki, demak, Navoiydan keyin ham turkiy tilga munosabat pasaymadi, nihoyatda yuqori darajaga ko'tarildi. Va Abulg'ozi o'zini Shajriy Turk asarida aytadiki, bizni davrimizda deydi, o'zi juda ko'p o'g'iznomalar bor edi deydi. Va Shajriy Tarokimani kirish qismida ham aytadi, Shajriy Turkda ham. Endi turkmanlarni tarixi sifatida ko'proq o'rganamiz Shajriy Tarokimani, lekin bizi tariximizga oid bo'lgan ma'lumotlar ham juda ko'p. Shajriy Turkda aytadiki, men deydi, tilim asarimni deydi, shunday sodda tilda yozdimki deydi, 5 yashar o'g'lon tushunadi deydi. Mani asarimni o'qiganda 70 yoshdan 5 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan odam hech qanaqa qiyinchiliksiz tushunadi. Nima uchun shunday deb yozgan? Masalan, buni tilshunos olimlarimiz ma'lum bir tadqiqotlarida ko'rsatib o'tgan. Chunki u xalqona so'zlashuv tilini adabiy darajaga ko'targan. Ya'ni o'sha badiiy asarida, aynan o'sha tarix shajara asarida shuni olib chiqqanligi uchun ham xalqona so'zlashuv tilining imkoniyatlaridan samarali foydalanganligi uchun ham u o'z davri va keyingi davrlar uchun murakkablik tug'dirmaydi. Aytadiki, men arabiy forsiyni tilishdan, yozishdan deydi, tildim, ya'ni ehtiyot bo'ldim va ko'proq o'sha xalq so'zidan, o'sha asosiy muloqot vositasi bo'lgan jonli tildan foydalanishga katta ahamiyat berganligini ko'rishimiz mumkin. Tashakkur ma'lumotlaringiz uchun. Azizlar, biz jonli efirdamiz. Turkiy til tarixi haqida suhbatlashyapmiz. Telefonlarimiz ishlab turibdi. 71 kodi bilan 214 98 45 raqamlarga bemalol o'z savollaringizni yo'llashingiz mumkin. Ko'rsatuvi davom etadi. Biz jonli efirdamiz. Etno ko'rsatuvida ekspertlar bilan turkiy til tarixi haqida suhbatlashyapmiz. Juda ko'plab savollar kelib tushgan. Ularni bugungi mehmonlarga o'qib o'tsam-da, blitz sifatida qisqa va lo'nda javob berib ketaversangiz. Nima deysizlar? Samarqand viloyati Abdurahim Mannonovdan. Bag'ri kenglik o'troq xalqlarda kuchliroq, ko'chmanchi xalqlarda unchalik emas. Bunga nima sabab deb bilasiz? Qisqa va lo'nda. Unaqa emas, teskarisi. Turk so'zi, turk degan nom qachon paydo bo'ldi? O'ktam Jumayev Navoiy viloyatidan. Biz aytdik juda ko'p. Ayrim olimlar buni milotdan oldingi 1000 yillikda Xitoy elnomalarida uchraydigan di degan so'z bor yoki tur Avestoda uchraydigan o'sha bilan bog'lashadi, lekin nisbatan isbotlanganligi fikr bu 5-6 asrlarda turk xonligi davridan boshlab, bitiktoshlardan uchray boshlagandan. O'ktam Jumayev Navoiy viloyatidan. Ko'rsatuv ijodkorlar va bugungi olimlarimizga rahmat aytib o'tibdilar. Amerika hindularini ham turk tiliga yaqin deyishadi. Bu qanchalik to'g'ri ma'lumot? Umrzoqov Orzubek Namangan viloyatidan. Qisqa bo'lganda, Shomirga yaqinligi haqidagi fikrga yaqinda bu masala. Bu ham bering bo'g'ozda o'sha juda ham bahsli o'shanga o'xshagan masalada. Chigal masala, buni hali birov borib Amerikaga yaxshilab o'rganib kelmagan. Bu uchun alohida suhbat mavzuini tanlaymiz. Alohida tadqiqotlar kutyapti buni. Andijon viloyati O'rinboyev Abdumannobdan. Alisher Navoiy Andijon Aravondan deyishadi. Bu haqda nima deysiz? Hirotda tug'ilgan deb hamma ma'lumotlar. Muxlislarimiz har juda ko'p muxlislarimiz bor. Said Boltaboyev Bekobod tumanidan. Turkiy tillar alifbosi va hozirgi alifbomizdagi
o'zgarishlar poyoniga yetdimi? Shu haqda nima deysizlar? Qisqa bo'lundi. Endi bu turkiy tillar alifbosi bo'yicha rivojlanadi. Tillarimiz ham rivojlanadi tabiiyki. 2 marta mana shu o'zbekistonlik umuman turkiy xalqlarini kongressi bo'lib o'tdi, konferensiyasi mana shu turkiy xalqlarni birlashtirish va yagona alifboga o'tish masalasi bo'yicha. Bizdan aynan rektorimiz akademik Shuhrat Samariddinovichni o'zlari va bizni taniqli olimlarimizdan biri Qozoq va Yuldosh mana shu nimada ishtirok etib keldilar. Filolog olimimiz va tilni nihoyatda jon kuyarlari va demak turkiy xalqlar o'zaro kelishdi. Bu faqat rasmiy doirada tasdiqlanish masalasi qolgan. Mana shu nimada etapda turibdi. Endi men o'ylaymanki, mana shu turkiy xalqlarni biz hozir ajratyapmiz. Lahjalar nuqtai nazardan ajratishimiz bu to'g'ri, lekin umum turkiy tilni baribir birlashtirishga bugun o'sha ehtiyoj bor deb hisoblayman. Amaliyotga xizmat qilish kerak, ya'ni hammasi bir xil alifboga ega bo'lishi kerak. Masalan, chini ikkita tovush bilan bermaslik kerak. Ya'ni nima nuqta yoki qanaqadir uyoq tepasidan qo'yamizmi, pastidan qo'yamizmi, qo'shimcha belgini deganda hammasi bir xil qilib olish kerak. O'sha 28-yildagi yon alif degan boyagi jadidlar davrida qabul qilingan alifbo bor, o'sha 26-yilda nimada Bakuda 1900 Baku kongressida qabul qilingan. Shu bilan yechib yuborsa bo'ladi bu masalalarni, lekin hozir ham ichimizda ayrimlar buni xohlamayotganlar bor. Shuning uchun uzoq cho'zilib ketyapti. Nima bo'lganda ham aqlimiz bir joyga kelib, hamma bir nimaga to'xtamga kelgan paytda qabul qilish kerak. Hozircha shoshilib bir qandaydir qabul qilib olib, endi to'xta shu bilan yopamiz deyishni o'zi menimcha masalaga nuqta qo'ymaydi. Bahsli masala. Etnoga fikrga bitta qo'shimcha aytaman. Men juda menga shu ta'sir qilganda, Marg'uba aytdilar-ku, Hazrat Boburni o'g'li Humoyinga yozgan maktubida, aytish mumkinki tanali maktubida bu. Menga o'sha maktubni o'qiganda juda ta'sir qilganda, keyin qay darajada haq, men buni bilmadim, lekin men o'shanda o'ylaganmanki, balkim Zahiriddin Muhammad Boburni o'sha Hatti Boburiy asarini yuzaga kelishiga mana shu o'g'lining maktubidagi xatoliklar ham sababchi bo'lganmikan degan bir fikr tug'ilganda, Marg'uba bunga qanday qaraysiz men bilmayman, lekin menda shunaqa fikr tug'ilgan. Albatta, mana shunga asos bo'lgan, keyin Bobur shunday juda ko'p harakatlar qilganki, masalan o'sha alifboni ham turkiylashtirish masalasini ko'rganda, yoki hattoki mana aruz vaznini ham turkiylashtirish masalasi. Nega biz arabni aruzini shunday qabul qilishimiz kerak? Uni o'zimizni tovushlarimiz imkoniyatlariga moslashimiz kerak deydi. Va ba'zi joylarda hattoki Navoiyni Mizon Avzondagi bahrlariga ham e'tirozli boyagi nima tanqid qilgan o'rinlari bor. Demak, Boburda shunaqa nima harakatlar bo'lganki, o'sha turkiy tilni o'zini lisoniy imkoniyatlari, talaffuz imkoniyatlari, yozuv imkoniyatlaridan kelib chiqib, o'sha ma'lum bir o'sha umum e'tirof etilgan qoidalarni ham o'zbekchalashtirish, ya'ni turkiylashtirish deb aytaylik, o'zbekchada turkiylashtirish masalasiga katta e'tibor bergan. Qarang, bir tomondan bu bitta Bobur emas, Alisher Navoiy ham xuddi shunaqa, ya'ni bularni millatparvarlar deymizmi yoki milliylikka intilgan odamlar deymizmi? Bu yerda o'zlik masalasi ketyapti, kurash ketyapti-da. Qarang, hammamiz musulmonmiz, o'sha arab ham, fors ham, turk ham. Lekin ularning tili hamma joyda yuksak rivojlanib o'rgandan keyin o'z-o'zidan bizdan bir ichki nima norozilik paydo bo'lyapti. Aynan har bir davrda shunaqa xalqni orasida turli fikrlaydiganlar bor. O'zbek tiliga da so'zlab, may boshqa tillarda gapirib shuni targ'ib qiladigan, shunga moyil odamlar, oilalar ham bor o'zbeklarning ichida. Bundan 500 yil oldin, 1000 yil oldin ham masalan Binoy Alisher Navoiyni kesatib nima qilib turkiy tilni da she'r eshitsam boyagi hangragan nima ovozni eshitganday bo'laman degan o'z turkiylardan chiqqan odam, xuddi shunga qarshi kurashish natijasida o'z-o'zidan ichki bir norozilik bilan qilingan ishlar bular. Yoki Mahmud Qoshg'ariy ham masalan o'sha Movarounnahrdagi shaharlarni tortishganda yoki Beruniy bu Turkiy edi, Toshkent, Samarqand Turkiy degan narsalarni yozganda aynan fors va turkiylar orasidagi o'zlik masalasidagi muammo tortishuvlarni ko'ryapmiz-da. Agar hamma ham xalqning ichida o'sha boshqa bir begona tilga, ustuvor tilga berilib ketsa, o'zining ona tili yo'qolib ketishini bilgan, shuning uchun qayg'urgan odamlar, shular bor ekan ham shularning evaziga tilimiz yashab keldi. Bir afsus, achinarli bir tomoni, maqtadik, yuksak, buyuk dedik-ku, lekin turkiy xalqlar buyuk-buyuk davlatlar qurgan hududini kengaytirgan, lekin tilga e'tiborsizroq odamlar ko'p bo'lgan. Shu
hozir ham kuzatilyapti. Qo'shnilarda o'zimizda ham boshqa rus tilida gaplashuvchilar yoki hammasi ingliz tiliga o'tishni xohlaydigan odamlarimiz ham bor. Bundan 1000 yil oldin, 1,5 yil oldin bu o'ta bag'rikenglikning bor edi, bugun ham bor. Bu o'ta bag'rikenglikning bir namunasimi? Ta'siri. Shuning uchun oqibati. Mana ko'rib turibmiz. Endi shuning uchun buyuk-buyuk, yuksak-yuksak degan so'zlarni ko'proq ishlatmaslikka harakat qilaman. To'g'ri. Endi faqat ichki norozilik bilan masta bu yerda ichki tug'yon ham bo'ladi. Shu yerda bitta narsani aytish kerak. O'zligini saqlash degan narsa bu. Biz turkiy tilni, mana turkiy xalqlar birlashish, alifboni yagona qilish haqida gapiryapmiz-da. Albatta, bu akademik Azizxon Qayumovning bir gaplari mani hali ham quloq ostidan ketmaydi. Ustozimiz, mana shu rahmatli ustozimiz aytgandi-da. Turkiy tilini shunday imkoniyati kengki, bu xalqaro darajaga chiqish imkoniyati bor. Masalan, biz hozir juda ham ko'p rus tili, ingliz tilini o'rganyapmizda, boshqa tillarga yoshlarimiz ko'p e'tiqod qo'yib ketyapti. Lekin turkiy tilini ham shunaqa bir nima deydi, buyuk bir salohiyati bor ekan, nega biz uni xalqaro miqyosga ko'tarmaymiz? Aslida ko'tarish bu bizning o'zimizning qo'limizda. Biz o'zimiz masalasi deyaptilar. Albatta, o'zlikni saqlash masalasi. Bu yerda bilasizmi, tilni yuqori mavqega ko'tarish bu millatni tarixini asrash degani. Bu millat ma'naviyatini asrash degan, bu millatni madaniyatini asrash degan, millatni o'zligini asrash deganida bu. O'sha uchun baribir ham biz masalan butun o'sha ziyoli qatlamlar bu haqda har doim mana bunday ko'rsatuvlarda gapiramiz. Lekin har bitta millatni vakilida shunday bir nima deydi, jon kuyarlikni shakllantirishimiz kerakdi. Tashakkur fikrlaringiz uchun. Bular aytdilar-da, o'sha ustozni esladingiz, ustoz bilan bir suhbatlarimizda aytdilar-ki, qadimda masalan, o'sha forsiylar bilan turkiylar o'rtasida bahslarga mayli chidash mumkin, lekin turklar bilan turkiylarni, o'sha turkiy tildagilar bilan o'zaro bahsli munosabatlari bugun endi xuddi shu o'zbeklar bilan o'zbeklari ichida tilimizni sofligi borasida juda bahsli munosabatlar bugun ham davom etayotgani odamni qalbini og'ritadi, deb ustoz bir aytgandilar. Albatta. Azizlar, vaqtimiz 4 daqiqa vaqtimiz qoldi. Yosh pedagogdan so'rasak, bugun Alisher Navoiy merosini yosh avlodga yetkazishdi. Siz ustozlar oldida, yosh avlod oldida qanday vazifalar turibdi? Qisqa valonda. Kamaloxon. Yosh avlodlarga biz iloji boricha biz avvalasim kim, ya'ni qaysi avlod ajdodlarning farzandlari biz. Buni ta'kidlab o'tamiz. Har safar bor har darslarimizda, masalan, har bitta allomaning, masalan, har bitta adibimizning Hazrati Navoiy haqida ham, Hazrati Bobur haqida, Buxoriy haqida mag'rurlanib gapirishimiz kerak. Nimaga? Chunki ularning, siz aytayotganingizdek, biz darslarimizda talabalarga yetkazib berishimiz kerak. Ular ham mag'rurlansin, ular ham shu ikki og'iz, ikki satr haligi bizning Hazrati Mir Alisher Navoiy bobomiz, bobo kalonimiz ning g'azallarini bilsin. G'urbatda g'arib shodimon bo'lmas emish. El anga shafiqu mehribon bo'lmas emish. Gar oltin qafas ichragar qizil gul bitsa, bulbulga tikandek oshiyon bo'lmas emish. Bularni tushlarimizda ham aytib beradilar degan bo'lishimiz kerak. Nimaga? Chunki biz mana hozir shunchalik davralarda o'tiribmiz, tillarni haqida gapirishyapti, tarix haqida gapirishyapti. A biz albatta turkiy xalqlar bilan qardosh xalqlarmiz. Biz albatta kimligimizni bilishimiz kerak. Kimligimizni bilmasak biz qanaqa qilib ularni ayta olamiz? Ajdodlarimizni tushuntirib bera olamiz? Ularni g'azallari haqida gapirib bera olamiz? Mana ikki og'iz gapim shu g'azalimiz bilan. Aslida vatanparvarlik ham aynan shu narsalarda namoyon bo'ladi. G'aybulla aka, bugungi suhbatga xulosaviy fikrlaringiz? Mening xulosam shuki, bizni mintaqaviy birlik, mintaqaviy o'zlik degan tushuncha shakllantirilishi kerak. Juda ham dolzarb, mana Markaziy Osiyoda yoki Turk dunyosida mintaqaviy umumiy birlikni ta'minlashimiz uchun kurashishimiz kerak. Bundan keyin faqat o'zim demasdan, shuning uchun bu meniki, bu adib 12 degan nima qilmasdan, ota bobolarimiz bundan 100 yil oldin jadidlar davrida qanday yondashgan bo'lsa, undan oldin Qo'qon xonligi davrida qanday yondashib, Fuzuliyni ham o'zinikiday bilgan bo'lsa, Ozarbayjonniki yo falon demasdan shundaygina yondashsak, ya'ni qo'l yozma manbalarda qanday bo'lsa shunday yondashsakgina, uni keyinchalik sun'iy narsalar bilan bo'lib olib nima qilishimiz bilan biz uzoqqa bora olmaymiz. Shuning uchun faqat yolg'iz otning changi chiqmas deganda, nima deydi, yana changi chiqsa ham dong'i chiqmas degan ota bobolarimizning ota so'zlari bor-da, maqollari. Shunga amal qilsak hammasi joyida bo'ladi. Uni qanaqadir nima deydi, mening fikrim, demak, qardoshlik masalasini mustahkamlashtirish kerak. Ya'ni boyagi Krilovni katta vazifa o'taydi. Boyagi maqol nimasi bor edi-yu, bir masala. Masalada o'sha burda nima oqqush bir tomonga tortadi. Yana nima qisqich baqami, nima boshqa bir tomonga tortadi, cho'rtan. Asli maqsadi bir, lekin har tomonga tortishning evaziga
maqsadga erisha olmaydi. Shuning uchun biz qardoshlar, umuman ayniqsa O'rta Osiyo turkistonliklar bir yoqadan bosh chiqarib ish tutsakgina, ammo kutgan ko'zlagan maqsadimizga yetishamiz. Natija yaxshi bo'ladi va tez. Tashakkur azizlar, bu etno ko'rsatuvi edi. Jonli efirda turkiy til tarixiga to'xtalib o'tdik. Olimlarimiz atroflicha imkon qadar vaqt doirasida sizlarga tarixiy ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilishdi. Jizzax viloyatidan Allamurodov Mirza va Said Boltaboyevdan Bekobod tumanida istiqomat qiluvchi muxlisimizdan savol kelib tushgan. Afsuski, bugungi mavzuga aloqador emas. Bu haqda alohida ko'rsatuvlar, suhbatlar tayyorlashga harakat qilamiz. Azizlar, bugungi suhbatni tomosha qilganingiz uchun nihoyatda minnatdormiz. Zero bu suhbat turkiy til tarixi haqida bo'ldi va barchamizga manfaatli bo'ldi. Kelganingiz uchun tashakkur deymiz. Rahmat kattakon. Jonli efirda etno ko'rsatuvini tomosha qildingiz. O'zbekiston tarixi telekanalidan aslo uzoqlashmang. Ko'rsatuvlarning eng saralari hali oldinda. E'tibor uchun rahmat. Kelganingizga rahmat.